umr davomida eng katta qilgan xato o'zingiz esla olasizmi? O'z yoshligi agar maslahat berish kerak bo'lsa, 30 yoshgacha tinmasdan xato qilish kerak. Keyin hamon o'zini portfeli bo'ladi. Nima uchun bu portfel o'zbeklarda yo'q? Ma'lumot yo'qligidan, bilim yo'qligidan degan gapni ko'p eshitaman oxirgi paytlar. Unaqa ham emas. Ma'lumot yo'q bo'lgan joyda bilim bo'lmaydi. Nimani rivojlantirgan bo'lardingiz? Meta olam. Assalomu alaykum. BR asoschi loyihamizning bugungi mehmoni As Capitals kompaniyasining asoschisi, O'zbekistondagi birinchi treyderlardan biri va ko'plab minglab treyderlarning ustozi Aziz Xalikov bo'ladi. Assalomu alaykum. Bizga vaqt ajratganingiz uchun rahmat kattakon. Savollarga o'taman. Juda ham chiroyli mashina, juda chiroyli oila, juda chiroyli hayot. Xatolar bo'lganmi? Treyderlikdami butun umr davomida eng katta qilgan xatoingizni esla olasizmi? Men avvalambor Dubayga xush kelibsizlar. Xursandman juda ham sizlarni ko'rgandim. Xatolilar o'zi doim bo'ladi. O'zi xato insonni yanada ham ko'proq muvaffaqiyatga keltiruvchi eng kerakli narsa deb hisoblayman. O'z yoshlarga agar maslahat berish kerak bo'lsa, eng asosiy maslahatlardan o'zi biri ham shu, ya'ni 30 yoshgacha tinmasdan xato qilish kerak. 30 yoshgacha tinmasdan xato qilish kerak. O'shanda insonni hayotga bo'lgan maksimal immuniteti rivojlanadi va nima deydi, qayerda nima xato qilgan bo'lsa, 30 yoshdan keyin agar qilmasa, demak, tushunarlikki o'sha 30 yoshdan keyin 35 yoshgacha bir mukammal biznesmen deymizmi, ham hayotiy tajriba, ham biznes tomonlama juda ham yaxshi natijalarga erishish mumkin deb hisoblayman. 30 yoshgacha xato qilsa, kech qolmaydimi 30 yoshga? Xato qilish deganda qaysi ma'noda? Deylik, talaba bo'ladi, talabadan keyin kichik biznes ochadi, kichik biznes kattaroq biznesga aylanadi. Kattaroq biznes qanaqadir bilasizmi, insonda bir inson bitta biznes ochgandan keyin o'sha biznes uni qanaqadir chegara bo'lib qolish kerak emasda, ya'ni uni qanaqadir 10x, 100x, ya'ni korporatsiya darajasiga ko'tarish kerak. Aynan shuni nazarda tutgandim, ya'ni bir 30 yoshgacha deganda o'sha, ya'ni bir korporatsiya miqyosida bir kompaniya ochish uchun albatta ko'p xatolar bo'lish kerak. Endi bunga tarix guvoh, hamma barcha nima deydi? Deylik, oddiy bir KFC'ni olaylik. KFC'ni asosiy ham 70 yoshdan boshlagan biznesda masalan, yoki bilasizmi, agar ko'p qancha ko'p xato qilsa, shuncha tezlikka ega bo'lamiz-da. Agar inson 30 yoshda, agar bir tasavvur qiling, 30 yoshdan keyin, hop 31 yoshda ham mukammal bir biznes sohibiga aylansa, deylik, 100 millionlik yoki milliardlik kompaniya egasi, menimcha juda ham yaxshi natija deb hisoblayman. Siz o'zingiz tadbirkor deysizmi yoki ko'proq treydermi? Men tadbirkorlik salohiyati yoki bilimiga ega emasman. Ya'ni nimaga? Chunki butun umrimni treydingga bag'ishlaganman. Shuning uchun biror biznes haqida hatto o'ylab ham ko'rganim yo'q shu paytgacha. Ha. Hozir siz juda ham ko'p minglab o'quvchilaringiz keladi. Ulardan necha foizi haqiqiy yaxshi yutuqlarga erishadi? Ularning soni bilasizmi, ularning soni juda ham ko'p deb aytishim qiyinroq. Sababi mani vazifam haqiqatni aytish. Savolga to'g'ri chestli javob berish. Shuning uchun o'zi umuman tradingda ko'rsatkich biroz nima deydi, qo'rqinchliroq desa ham bo'ladi. To'g'ridan-to'g'ri ma'noda, ya'ni bu dunyodagi eng qiyin sohalardan biri hisoblanadi va aynan 100 ta inson tradingga kirib kelsa, undan 2 ta yo 3 ta trader yaxshi trader chiqishi mumkin. Lekin bizda statistika yaxshiroq albatta. Bizda agar o'quvchi 100 ta o'quvchi bo'lsa, kamida 10 ta treyder yetishib chiqadi. Yaxshi natijaga ega bo'ladi. Zo'r, tushunarli. Yaxshi o'quvchi keldi, bitta ko'rishda bila olasizmi, bundan zo'r treyder chiqadi yoki bundan chiqmaydi deya olasizmi? Albatta. Yo'q. Ayta olaman. Yaxshi treyderda qanaqa ko'rinadi yaxshi treyder? Bilasizmi, tabiatni o'zini nima deydi? Ruschasiga vibri bor deydi, tanlovi. Tabiatning tanlovi bor va buni tabiat tanloviga qo'yib berish kerak. Ya'ni
bir inson keladi, u bilan gaplashaman va unda qaysi qancha vaqt oralig'ida qanaqa trader chiqishini yaxshi bilaman. Balki unga 3-4 yil kerak bo'lishi mumkin, 5 yil, balki bu yaqin orada chiqmasligi mumkin. Lekin uni unga ayta olmayman. Chunki bu tabiatni tanlovi u bu chunki u qaror chiqarib bo'lgan. Bu qarorni men o'zgartirishim kerak emas. Ya'ni u demak, agar trading uniki bo'lmasa, seniki emas deb aytishim noto'g'ri. Chunki u baribir bu narsani qiladi. Lekin o'sha insonni vaqt oralig'ini deyarli xatosiz aytib berishim mumkin. Demak, trader bo'lib tug'ilish kerakmi? Yo'q, trader bo'lib rivojlanish kerak. Trader bo'lib rivojlanish kerak. Albatta. Aynan muvaffaqiyatli trader bo'lib rivojlanish uchun nima qilish kerak? Muvaffaqiyatli trader bo'lishning asosiy omili bu sabr. Sabr. Afsuski, ko'pchilikda mana shu narsa yetishmaydi. Sabr, o'zi sabr menimcha barcha jabhada eng muhim narsalardan biri bo'lsa kerak deb hisoblayman. Lekin ko'pchilik aynan bilasizmi? Aynan bunga esa juda ham ko'p xalqaro miqyosdagi bir yolg'on ma'lumotlar ham desa ham bo'ladi. Ya'ni trading agar bir butun dunyoda, bu O'zbekistonda emas, butun dunyoda reklama bannerlariga yoki reklamalarga e'tibor bersak, asosiy reklamalarning berilishi qanday uslubda bo'ladi? Ya'ni plyaj oldida mojito ichib o'tirgan notebook notebook turgan va moliyaviy erkin inson va bu boshqa insonlarni ham shunga targ'ib qilish va qanaqadir bir yoki ikki oyda mana shu narsalarni o'rganib shu darajaga ketish mumkinligi haqidagi turdagi reklamalar afsuski juda ham ko'pchilikni jalb qiladi. Bu esa biroz noto'g'riroq deb aslida o'zim hisoblayman. Nimaga? Chunki hamma ham trader bo'la olmaydi va hamma trader bo'lish shart ham emas. Umuman, ya'ni hamma o'zi bilasiz, dunyoda bir balans mavjudda. Agar hamma inson boy bo'ladigan bo'lsa, hammamiz xohlaymiz-ku, to'g'rimi? Agar hamma boy bo'ladigan bo'lsa, dunyodagi balans o'zingizdan chiqib ketadi. Nimaga? Chunki mana bu stolni hech kim qilmaydi. Mana bu choyni bizga hech kim damlab kelmaydi yoki bizga hech kim ovqat pishirmaydi. Hamma boy-ku, to'g'rimi? Xo'p. Shuning uchun o'ylaymanki, mana shu turdagi reklamalar asosiy ko'pchilikni chalg'itib. Xo'p. Sabr deyapsiz. O'zingiz necha yil sabr qilgansiz? Men boshlanishda 2 yil sabr qilganman. Men sizga bilasizmi? Yo'q. Yutqizmaganman. Aynan yutqizmaganman. Karyeramda birorta faqat birinchi ochgan hisob raqami o'sha 36 dollar hali ham esimda. Aynan o'sha avtomat savdo qiluvchi robotlarni ulaganimda o'sha 36 dollarimga achinganman. Chunki u paytda endi talaba bo'lgan paytda 36 dollar ham men uchun pul bo'lgan. Lekin undan keyin bu sohani qanchalik jiddiyligini tan olib, vaqtni to'g'ri taqsimlab, bilasizmi, men ko'pincha o'quvchilarimga, endi kirib kelayotgan insonlarga o'zimni bosib o'tgan yo'limni tavsiya beraman. Ya'ni masalan, men 2 yilga daromadda chiqishim, 2 yildan keyin boshladim. Birinchi 1 yil orasida o'sha savdo qilib, robotlar haqida o'yladim, men ham endi millionerman deb o'ylab boshlaganimdan keyin 1 yil o'rgandim. 1 yildan keyin sent kichik shunaqa mikro hisoblar bor. O'sha mikro hisoblarda hisob raqam ochib savdo qilishni boshlab, 2 yil stabil daromad qilishni boshladim. Va undan keyin o'zimga o'zim vaqtni taqsimlab chiqdim. Ya'ni demak, 2 yildan keyin kichkina hisob raqamda ishlayman. Natija uchun. Undan keyin kichik investitsiya qabul qilaman. Yana 2 yil natija qilaman. Undan keyin yirikroq investorlar bilan ishlayman. Yana 2 yil sabr qilaman. Ana undan keyin yirik investorlar bilan ishlashni boshlayman. Ko'rib turibsizki, oradan mana 13 yil o'tdi. Ha, 13 yil o'tgan bo'lsa-da, hozirda o'sha plan asosida hammasi yaxshi ketyapti. Sizni hozir ko'proq o'quvchilaringiz tomosha qilyapti. Hammaga investor kerak rivojlantirish uchun o'zining portfelini. Siz ham investorlarni bilan muloqot olib borasiz, o'zlari kelishadi kerak bo'lsa. Investorlarni qanday tanlaysiz, ular bilan qanaqa muomalada bo'lasiz va ular bilan qanaqa ishlash shartlari bor? Hammasini aytish shart emas, agarda u aytilishi kerak emas bo'lsa, ammo lekin o'z sirlaringiz bilan bo'lishing. Chunki portfelni kengaytirish kerak, kattaytirish kerak ham. Ajoyib savol. Nimaga? Juda ham ko'p narsalarni aytish mumkin, aynan investorlar bilan ishlash borasida. Birinchi navbatda aynan tradingga o'sha ilk qadamlarimni qo'yganimda o'zimga kelajakda maqsad qilgan maqsadlarimdan biri kelajakda shogirdlarimga o'zim investitsiya qilish.
Çünkü aynen Amerika'da eğer mesela bize kopunca çetin devletlerini misal kılamız da yok ki bazı farklarını bilemiz de. Mesela Amerika üniversitelerde hoş yangi loyihalarga Amerikalik o'qituvchilarning o'zi katta miqdorda investitsiya jalb qilishlari. Menda ham xuddi shunaqa. Men shu paytgacha o'zimni oxirgi 2 yilda men sizga raqamlarni aytishim mumkin. Oxirgi 2 yilda o'z shogirdlarimga investitsiya qilingan summa miqdori bu 2 million dollar. Hozircha. Bu albatta hozircha va bu raqamlarni albatta yaqin kelajakda juda ham bir katta ko'rsatkichlarga chiqarish xohishi bor. Investorlar bilan ishlash haqidagi savol o'ta muhim. Nimaga? Chunki juda ham ko'p insonlar muammoga uchraydi. Qaysi ma'noda? Investor bo'lish ham bir san'at, investor bilan ishlash ham bir san'at. Chunki bizda investor bilan ishlash haqida savollar beriladi, ko'p gapiriladi-yu, lekin investor bo'lish haqida ko'p gapirilmaydi. Chunki bizni investorlar ham kuzatishadi aslida. Ya'ni o'sha deylik, investitsiya uchun ajratib qo'ygan summalari bor insonlar ko'chib 100 ming dollar bo'lishi mumkin, 500 ming dollar bo'lishi mumkin. Bizda ko'proq muammo investor bilan ishlash, investor jalb qilishda emas, investor bo'la olishdi. Afsuski nimaga? Chunki bizda o'sha eskicha modellar saqlanib qolganda, ya'ni pul bersa oyiga qancha beradi degan tushuncha. Bu ancha yillar oldin eskirib ketgan aslida. Hozir uni o'zi bu narsa bizda hozir ham qolib ketgan, oldin ham bo'lgan. Bunaqa tushunchalarni bizda asta-sekinlik bilan qanaqadir o'zgartirish payti keldi deb hisoblayman. Va bizda professional nima deydi? Bilasizmi? Agar investor va o'sha investorni pulini boshqaruvchi insonni o'rtasida hech qanday ruhan muammo bo'lmasa, ya'ni psixologik barierlar bo'lmasa, albatta bu biznes omadli bo'ladi. Ya'ni psixologik barier deganda nima nazarda tutaman? Deylik, masalan siz menga investitsiya qilmoqchisiz. Masalan, xo'p, deylik siz menga ishonasiz va siz menga 100 ming dollar berdingiz. Masalan. Bu juda ham noto'g'ri. Nimaga? Birinchidan, shunchaki ishonch orqali nima deydi? Ya'ni investor va trader boshqaruvchilaringiz ishonch orqali noto'g'ri juda ham ko'p, chunki vaqt shuni ko'rsatdiki, masalan, u birjada juda ham ko'p pul yo'qotishi mumkin-da, sanbi. Lekin muammo o'sha bir-birini qidirib yurgan, shunga o'xshagan muammolar bo'ladi. Kontrol paket juda muhim, ya'ni sizni kapitalingiz albatta sizni o'z hisobingizda turgan bo'lishi shart. Xo'p, siz o'zingiz kimga invest qilishni qanday tanlaysiz? Aynan qaysi shogirdingizga investitsiya qilaman deysiz? Qanaqa inson bo'lish kerak o'sha inson? U juda ham oson, men uchun. Ya'ni ularni statistikasini ko'raman. Sabr bilan 6 oydan 1 yilgacha bo'lgan statistikaga ega bo'lgan treyderlar statistikasini o'rganib chiqib, kichikroq summadan boshlayman. 10 ming dollardan bo'lish, 50 ming dollardan bo'lish. Yana 6 oydan keyin agar natija yaxshi bo'lsa, ko'tarilib ketaveradi. Tushunarli. Sizni har doim live-laringizni ko'raman. Telegramingizga kirdim. Har doim siz 10 kun, 1 oy, 2-3 oy avval bashorat qilganlaringiz albatta bo'lar ekan. Bunga qayerdan bu? Nimaga asoslangan holda siz bashorat qilasiz va ko'p bashoratlar to'g'ri chiqadi? Keling, bashorat so'zini tahlil so'ziga almashtiramiz. Chunki munajjimlar bashorat esimga tushib ketdi. Bir kuni shu bashorat haqida gapirganimda stories qo'yganimda oyim urishgandilar. Bashorat so'zini ishlatmagin degandilar. O'zi aslida tahlil, ya'ni texnik tahlil. Bunga asosiy sabab bu algoritm va uzoq yillik tajriba. Ya'ni o'sha ma'lum bir tuzilgan algoritmlar mavjud. Ular bozordagi doimiy takrorlanuvchanlikni ko'rsatib turadi va o'sha doimiy takrorlanuvchanlik yaqinlashganda albatta buni biz shunchaki eslatib qo'yaman. Ya'ni o'zim savdo g'oyalarimni Telegram kanalimda men hozir translyatsiya qilyapman. O'sha odamlar ko'rsin, bu odamlar o'ylaganchalik kazino emas. Haqiqatan ham masalan savdo g'oyalari bergan bo'lsam, 10 tadan 9tasi juda ham aniqlikda ishlangan. O'sha hatto Bitcoinning narxi tushib ketishi bir necha balki sizda bu haqida ma'lumot yo'qdir, balki siz uchun ham yangilik bo'lar. Men ikkita narsani tahlil qilib to'g'ri topa oldim. Bashorat emas bu. Shunchaki tahlil. Nimaga asoslangan tahlil bu? Bu matematik modellar yordamida tuzilgan algoritm. Ya'ni sun'iy intellektmi? Yo'q, sun'iy intellekt. Yo'q, sun'iy intellekt bilan bog'liq bo'lgan algoritmlarimiz boshqacharoq. Boshqa. U boshqa.
Lekin bu shunchaki texnik tahlil, bir qancha teoriyalarni birlashtirgan holda bir dona tizim tuziladi va bu tizim juda ham bir kuchli signalga ega bo'ladi. Va 2019-yil oxirlarida aynan pandemiya bo'lish ehtimoli borligini birinchilardan bo'lib, nima deydi, shunchaki taxmin qilgan insonlardan biriman. Bu haqida ma'lumotlar bor. Albatta. Ya'ni pandemiyadan oldin. Bu birinchisi, ikkinchisi bu Rossiya va Ukraina o'rtasidagi mana shu muammolarni paydo bo'lishi haqida. Bu albatta ko'proq neft bilan bog'liq bo'lgan vaziyat, ya'ni neftni tahlil qilgan holda mana shu holat bo'lishi mumkinligini taxmin qilgan. Aslida geosiyosiy holatlar haqida ma'lumotlar o'qimayman. Lekin bir narsani bilamanki, tarixdan juda ham kuchli agar aynan bozorda texnik holat yuzaga kelganda, demak nimadir yuz beradi. Shundan kelib chiqqan holda nimadir geosiyosiy holat yuzaga kelishini taxmin qilish mumkin va shu ikkita holat yuz beradi. Demak, siz ekonomik resessiyalarni ham aytib bera olasiz. Qachon Moskva, qachon Rossiyada, qachon Amerikada bo'lishi mumkinligini? Mumkin, albatta. Albatta. Tushunarli. Demak, treyderlar nafaqat qaysi aksiya oshyapti, qayerda daromad bo'lyapti, balki politik o'zgarishlarni ham tahlil qilib bo'la oladi-kanda. Instagramda jonli efirlarimda, IGTV'da eski videolarimni ko'rsa, tele tomoshabinlar, tele nima deydi? YouTube tomoshabinlar deysizmi? Agar ko'rishsa, albatta o'zlari bu tahlillarga, o'sha vaqtda qilingan tahlillarga o'zlari guvoh bo'lishlari mumkin bo'ladi. Bilasiz, bütün dünya bo'ylab har bir muvaffaqiyatli insonni dollar va millioner yoki 500 mingdan oshgandan keyin hamma o'zining portfeli bo'ladi. Nima uchun bu portfel o'zbeklarda yo'q? Yo'q, endi bilasiz, biroz nisbiyroq savol. Nisbiy. Nimaga bizda, ya'ni o'sha, yana o'sha eskicha fikrlashga o'tibman. Nihoyatda biz o'zbeklar juda boy insonlar, juda ham ko'p. Shu investitsion portfel yo'q. Ha, tushundim. Demak, shunchaki gap summa haqida emas, aynan investitsion portfel. Yo'q, yo'q, yo'q. Summa haqida emas, bu yerda nima uchun butun dunyodagi inson o'zini aksiyalari bor, portfeli bor, ammo-lekin O'zbekistonda bunga ishonch yo'q. Biroz ishonch yo'qligidan. Keling, yo'q. Bu ma'lumot yo'qligidan, bilim yo'qligidan degan gapni ko'p eshitaman oxirgi paytlar. Unaqa ham emas. Ma'lumot yo'q bo'lgan joyda bilim bo'lmaydi. Bilim olish uchun oldin ma'lumot olish kerak inson. Shuning uchun endi Amerika fond bozori bir asrdan oshiq tarixga ega-da. Bizda-chi? Bizda trading haqida insonlar qancha bo'ldi bilishni boshlashga? So'nggi 3 yil umuman olganda, agar maksimum so'nggi 5 yilda bilishni boshlashdi masalan. Va portfel masalasi Amerikada 70% insonni o'z portfeliga ega. 70% bu taxminan 250 million insonlar taxminan degan. Va juda ham ko'pchilik u haqida ma'lumotga ham ega va ular o'z fond bozorlariga ishonishadi. Buning uchun bizda ma'lumotlar yo'q. Masalan, bizda nima qilish mumkin? Telekanal olish mumkin butun boshli. Moliyaviy savodxonlikni oshirish uchun hatto mana Amerikaning CNBC degan telekanal, Rossiyada RBK, shunaqa kanallar bor. Menga o'zimni portfelimni ochmoqchi bo'lib aksiyalarni sotmoqchi bo'lganimda, men oldimdagi inson aytganki, iloji boricha har kuni iste'mol qiladigan mahsulotlarni aksiyalarini sotib olgan. Ya'ni o'sha shampun, ichimlik, shu siz nima deysiz bunga? Buni baribir ertaga bu risking kam bo'ladi. Bu yo'nalish har doim ovqat yeyiladi, shampunlar ishlatiladi deb menga maslahat bergan. Endi menda o'ta katta mas portfelim deylik. Yo, bilasizmi, bu narsaga uncha qo'shila olmayman. Antikrizisli portfel degan tushuncha mavjud. Ya'ni agar o'sha retsessiya, urush xavflari bo'lganda antikrizisli portfellarda grechka, asal shunga o'xshagan narsa, bu boshqa masala. Boshqa. Doimiy ravishda investitsiya qilib daromad qilish, bu albatta hozirda. Masalan, men sizga hozir o'zida mana ko'rayotgan insonlarga maslahat berishim mumkin. Masalan, yangi texnologiya, hammaga yangi texnologiya 3D printing. Bizni kelajakda farzandlarimiz albatta rasmlarni qalam ruchkada chizishmaydi, 3D ruchkalarda chizishadi. Men agar kimdir mana choyni rasmini chizmoqchi bo'lsa, xuddi shunaqa yasaydi.
farzandlarimiz ruchkada o'zlari 3D qilib yoz. Demak, bu eng zo'r texnologiyadan biri va albatta buni kelajakka ishonsa bo'ladi. 3D printing yo'nalishi. Va 3D print bilan bog'liq bo'lgan kompaniyalarning aksiyalarini sotib olish va uzoq muddatda, bu ertaga yoki bir oydan keyin emas daromad, lekin uzoq muddatda juda ham katta o'sishga olib kelishi mumkin. Yana bir texnologiyalardan bu albatta bu endi ko'pchilik bilishni boshlagan VR texnologiya. VR ochkilar, o'sha metavselenniy, meta olam deymiz va albatta so'zsiz bu texnologiyani nima deydi, kelajakka ham ishonsa bo'ladi. Va maslahat beraman. Demak, 3D printerlar meta olamlar. 3D printerlar emas, 3D printing yo'nalishi. Da, ya'ni o'sha u bilan bog'liq bo'lgan narsalar va blockchain texnologiyasi bilan bog'liq bo'lgan yangi loyihalar ham, agar aksiyalar qiymati. Aksiyalar qiymatida ham gap ko'pdi. Masalan, deylik, biror bir aksiya, deylik, masalan, PayPal da olaylik. Yoki hamma biladigan Nvidia kompaniyasini olaylik. Mana shu kompaniyalar o'zining maksimumdan juda ham katta tushishganda hozir. O'ylaymanki, o'rtoqlar 2023-yil aksiyalar uchun juda ham nima deydi? Birinchi yarmi balki omadsiz, ikkinchi yarmi juda ham omadli kelish ehtimoli bor. Ya'ni Amerika fond bozori qulash ehtimoli mavjud va undan keyin uzoq muddatga aksiyalarni sotib olish uchun yaxshi imkoniyat bo'ladi. Yaxshi imkoniyat bo'ladi. Ha. Bo'ldi. Shunday. Inobatga olamiz. Oxirgi intervyularingizdan birida ham bugun ham menga telekanal ochish kerak deyapsiz. Insonlarni, xalqni savodxonligini oshirish, moliyaviy savodxonligini oshirish uchun. Nimaga o'zingiz bunga qo'l urmaysiz? Endi bilasizmi, har bir inson o'zini vazifasi bo'ladi. Endi mani asosiy vazifam aynan moliya sohasida. O'ylaymanki, o'shandan kam bo'lmagan holda nima deydi, qanaqadir yordamim tegishi umuman o'zbekistonlik aynan moliya sohasiga qiziqqan insonlarga va shuning uchun ham Dubayga tashrif buyurganman va tez kunda albatta Dubayda biz yangi kompaniyamizni ish faoliyatini boshlaymiz, yangi ofisda. Juda ham chiroyli. Xo'p, YouTube kanalingiz bor. Unda faqat ko'proq motivatsiya. Nimaga aynan YouTube kanalingizga, o'zingiz auditoriyasiga moliyaviy savodxonni chiroyli qilib tushuntirmaysiz? U yerda ko'proq motivatsiya. Yo'q, Instagramda bo'lishi mumkin. Yo'q, YouTube kanalingizda ham ko'proq motivatsiya. YouTube kanalimda jonli efirlarim sahnalantirib qilingan. Ko'pi endi motivatsiya demagan bo'lardi. Shunchaki lifestyle to'g'ri. Shunchaki siz televizorda berish kerak bo'lgan moliyaviy savodxonlik o'zingiz YouTube kanalingizda bersangiz bo'ladi. Albatta, bu planda bor. Biz mana yangi ofisimizda streaming room qo'yamiz. Mana ko'pchilik bilmaydi hali. Ya'ni alohida xona stream, ya'ni u yerda demak tushunarliki sifatli kameralar, sifatli jihozlar, ovoz yozish uskunalari va albatta biz buni yo'lga qo'yamiz. Tushunarli. Zo'r kutib qolamiz. Endi yangi birjaga kirayotganlarga 3 ta maslahatingiz. Yangi birjaga xuddi savol berishganda bir mashhur treyderga berishganda esimga tushib qoldi. Hazilomiz javob berganda 2 ta kriteriyani aytgan. Sabrli bo'ling, ochko'z bo'lmang va treytingga kirib kelmang deganda 3-uchisi. Tikan pulingizni esdan chiqasiz. Men biroz boshqacharoq aytmoqchiman. Haqiqatan 2 ta kriteriya muhim. Bu vaqtni to'g'ri taqsimlash juda ham muhim deb hisoblayman. Ya'ni o'sha treytingga kirib kelgandan keyin tezda boyib ketish bo'lgan fikrdan agar o'sha boshlovchi qanchalik tez uzoqlashsa, demak uni shunchalik nima deydi, omad qilish ehtimoli, omadli bo'lish ehtimoli oshib boraveradi. Shuning uchun maslahatim ularga haqiqiy maslahatni zo'rini beraman. Ko'p kitob o'qishmasin. Ko'p kitob o'qishmasin. Tradingga oid, ya'ni shunchalik ko'p boshqa kitoblar emas, ya'ni tematik mavzu. Men haqiqatda aytaman, men shu paytgacha 55 dan oshiq kitob o'qib chiqdim trading yo'nalishida. Va hozir savdo qilish uslubim birorta kitobdan olinmagan. Ularni yig'indisi? Ularni yig'indisi yo'q. Ularni yig'indisi ham deb hisoblamayman. Chunki men haqiqatan ham bozorni harakatini, bozorni o'zida kuzata turib ko'p narsa o'rganib oldim. Shuning uchun, ya'ni bozor meni ham ustozim deman bo'ladi. Shunchaki market, shunchaki kuzatish, 10 yillik davomida kuzatish. Ha. Takrorlanuvchanliklarni o'rganish nimagaligini ham aytib ketaman. Bu kitob o'qimaslikka targ'ib emas, aziz do'stlar. Nimaga? Chunki kitob o'qishda ham kitob o'qish bor va aynan oldingi bestsellerlar,
tradingga oid kitoblar 90-yillarda yozilgan. Va 90-yillardagi bozor harakati va ishtirokchilar umuman boshqa shaklda bo'lgan va hozirda zamonaviy trading umuman boshqacha shaklda. Agar kimda-kim hozir o'sha eski o'sha 20-30 yil oldin yozilgan kitoblarni o'qib hozir bozorda savdo qilsa, bilsinki ularni katta muammolar kutib turibdi. Tushunarli. Amerikada, Rossiyada sizni ilhomlantiradigan yoki siz rostdan faxrlanadigan o'xshamoqchi bo'lgan treyderlar bormi? Amerikada bor. James Sims, u Al Capone asoschisi. Ularni nima deydi? Hozir sustainyalari 25 milliard dollar atrofida. Ular dunyodagi eng kuchli Al Capone asoschisi. Kapitalizatsiya 200 milliard dollarga yaqin. Va plasma endi buncha summaga ega bo'lganlar uchun emas, aynan yo'nalish. Ya'ni biz ertami kechmi baribir sun'iy intellekt va robotlar yordamiga muhtoj bo'lamiz va aynan James Sims bu o'z kompaniyalarini aynan shu yo'nalishni alga tradingga bergan. Ya'ni o'sha robotlar savdosi, sun'iy intellekt va da yana sizga balki ko'pchilik biladi va bilmaganlar uchun shuni aytib qo'yishim mumkin. Hozirda mana savdoim, mana bugun ish hozir ish payti. Lekin aynan biz robotlarimiz biz o'rnimizga savdo qilib o'tiribdi. Aynan men ham shu yo'nalishdan ketganman, ya'ni algo trading va hozirda 70% savdoimni aynan robotlar yordamida amalga oshiraman. Zo'r. Bu kelgusida o'quvchilar sonini tushirib chiga olib kelmaydimi? Kelishi mumkin. Bilasizmi, men bir narsa deb ularga aytib o'tdimki, ko'pchilikni algo tradingga o'tkazish niyatim bor dedim. Menimcha bu ta'siri yo'q. Ta'siri bo'lsa ham nima deydi? Algo trader bo'lish shunchalik qiyin emas aslida. Ya'ni shunchaki trade yaxshi trader bo'lib, o'z algoritmini tuzib, uni programmistlar yordamida algoritm ko'rinishiga olib kelib, uni avtomatik ko'rinishga o'tkazib qo'yish. Bu juda ham ko'p vaqtni ekonom qiladi va juda ham qulay. Tushunarli, rahmat. Har bitta muvaffaqiyatli insonning orqasida juda ham kuchli, aqlli, dono ayol turadi dedi. Men o'zim tanishdim. Haqiqatda nachit o'qigan, har bitta hamma yangiliklardan xabardor ekan. Sizlar birga erishganmisizlar hammasiga. Qanchalik siz bugungi kuningizda erishgan yutuqlaringizga ayolingizning roli qanaqa? Roli? Xo'p. Nima deb javob bersam ekan savolga? 99-9 deylik. Bilasizmi, o'zi hayotimda muvaffaqiyatga erishishimga o'zi ayollar sababchi. Bir onam, bir ayolim. Uchinchi esa bu mani qizlarim, ular haqiqiy motivatorlar bo'ldi. Qo'shimchasiga dedi-yu. Aynan onam, ya'ni o'sha turmush qurishimdan oldin va juda ham ko'p kompyuter oldida o'tirganman soatlab. Endi bir oddiy bir o'qishga kirishdan oldin ham nima deydi. Lekin bilasizmi, onda-sonda bo'lgan, bolam charchamadimi deganlar. Lekin nima deydan bo'ladigan ish qilgan, u paytda oddiy mana katta monitorli bo'ladigan ish qilgan. Unaqa narsa bo'lgan. Hatto o'sha esimda haligacha eslayman, chunki bunaqa kunlar esdan chiqmaydigan kunlar hisoblanadi. O'sha nima deydan pensiyalarni yig'ib birinchi kompyuter o'sha protsessorli kompyuter olib berganlari hammasi albatta esimda qolgan va mana biz turmush qurganimizga aynan как раз tradingni boshlaganimda biz turmush qurganmiz va shundan beri nima deydi ayolimning hissasi beqiyos deb ayta olaman. Motivator? Nima deydi anu barcha qo'shimcha energiya nima deydi sohibasi. Sohibasi. Qizlaringiz ham kelajakda trader yo'nalishda ko'rasizmi? Trading yo'nalishda. Ayolingiz tradingda emas ekan. Farzandlaringiz. Endi ularning qiziqishiga qarayman. Qiziqishi. Albatta, agar rostdan qiziqsa. Bu qiziqishlikka kiradigan yo'nalishmi yoki kelajakda har bir muvaffaqiyatli insonni o'zini keling, biroz trading so'zini hozircha moliyaviy savodxonlik. Masalan deylik, biz tan olishimiz kerak bo'lgan narsalar bor-da. Hammamiz ko'p pul ishlashni xohlaymiz va uni yaxshi ko'ramiz. To'g'ri. To'g'rimi? Xo'p. Ko'p pul ishlash. Masalan, hozir o'zida sizga savol. Mana sizga hozir o'zida masalan deylik,
kimdir 10 million dollar. Yo, mayli 1 million dollar shuni olib berdi. Nima qilasiz? Investitsiya? Nimaga? Qayerga? Qanday qilib? Har xil paketlarda. Har xil, har xil. Ya'ni anima aytgan Buffett aytgan, hamma anaqani tuxumni bitta savatga solmagan degan, har xil paketlarga solib qo'ygan degan. Endi ha, endi uni tahlil qilgan holda. Warren Buffettning bir gapi bor. Agar butun dunyodagi pullarni teng yig'ib barcha insoniyatga taqsimlab bersa, 5 yildan so'ng har kim o'z holatiga qaytadi degan. Shuning uchun moliyaviy savodxonlikni oshirish kerak. Ya'ni ko'pchilik ko'p pul ishlash haqida o'ylaydi. Bilasizmi, ko'pchilik pul ishlashni eplaydi, lekin uni boshqarishni eplaydi. To'g'ri. Bu juda ham muhim aslida. Ya'ni ko'pchilikda pul bor, lekin uni qanaqa yo'l bilan ko'paytirishni bilmaydi. Shuning uchun moliyaviy savodxonlik o'zi tradingni biroz qanaqadir boshqacharoq yo'nalishda bizlarda tushuntirishadi-da. Ya'ni u o'tirib, ertalabdan kechgacha kompyuter o'tirib unaqa emas. Traderlar bu juda ham katta soha. Turli xil uslublarga ega traderlar bor. Uzoq muddat, qisqa muddat, o'rta muddatli, alga traderlar, ularning turlari juda ham ko'p, yo'nalishlari ham juda ham ko'p. Hozirgi kunda bizning O'zbekistonda Toshkentda bilaman trading necha yillab, necha asrlab mavjud bo'lgan yo'nalish, lekin O'zbekistonda endi yo'nalish avjiga chiqyapti desa ham bo'ladi. Ajotaj bor. Nima uchun? Sabab nimada bu yerda? Asosiy sabab albatta bu pandemiya. O'sha aynan uyda o'tirib pul topish mumkin bo'lgan sohalarga nima deydi, zapros juda ham ko'p bo'lgan pandemiyada. Aynan uyda o'tirib nima borki, chunki o'sha paytda insonda shunaqa instinkt rivojlanganda, o'sha paytda hech kim bilmagan-ku shu paytga kelib pandemiya deyarli tugashini. Balki uzoq taxmin qilishgan ekan, uzoq yillar davom etadi, hali vaksina bo'lmaydi masalan. O'shanda albatta insonning instinkti ishlaydi, to'xta endi men onlayn nimadir qilishim kerak. Albatta o'sha paytda shunaqa statistika bo'ldiki, kompaniyalarda 10 yilda bitta kompaniyada 10 yilda hisob raqam ochganlar insoni pandemiyaning o'zida oshib ketib qoldi. Hisob raqam ochgan insonlar. Demak, tushunarlikki, o'sha paytda insonlar internetdan qidirishdi. Onlayn daromad qilish yo'llari tushunarlikki, onlaynda eng katta daromad qilish albatta bu nima deydi, legal yo'l bilan daromad qilishni yagona nima deydi, yo'llardan biri bu albatta o'sha aksiyalar sotib olish internet orqali onlayn. Aynan asosiy sabab shu. Bu yo'nalishda tradingni kelajak 10 yildan keyin qanaqa ko'rayapsiz? 10 yil bilasiz, juda ham qisqa vaqt. Agar 50 yildan keyin siz balki qanaqadir o'ylashim qiyinroq bo'lardi, lekin 10 yil oldin qanaqa bo'lsa, 10 yildan keyin ko'p narsa. Sun'iy intellekt rivojlanyapti, texnologiya rivojlanyapti, insonlar rivojlanyapti. To'g'ri, lekin bilasizmi, rinok o'zgarmayapti. Ya'ni aytmoqchi bo'lgani, bozorda takrorlanuvchanliklar o'sha-o'sha. Eski kitoblarni o'qimang deyapsiz, to'g'rimi? 90-yillik kitoblarni. Hozir aytyapsizki, o'zgarmaydi 10 yil. Abyom, ya'ni abyom boshqachada, aytmoqchi bo'lganimki, masalan, kitoblarda klassik qoidani qisqacha aytib ketaman va misol qilaman sizga. Deylik, ya'ni kapitalni boshqarish bo'limi bor har bitta kitobda, risk management deydi. O'shanda eski kitoblarda deyarli har bittasi bir xil yozilgan. Kapital bir dona bitimdan kapitalingizni 1-5% dan oshiq risk qilmang deb yozilgan. Demak, bu degani 5%gacha qiling degan. Lekin bu juda ham katta xato deb hisoblayman. Chunki aynan bitta bitimdan 5% risk qilish bu juda ham katta risk aslida, lekin kitoblarda shunaqa yozilgan. Nimaga? Chunki trader 5-6 marta ketma-ket risk qilish imkoniyatiga ega bo'lish kerak. Ya'ni o'sha minus zarar lebitimga ega bo'lish imkoniyatiga ega bo'lish kerak. Lekin 5% dan agar 5 ta bo'lsa 25, ya'ni 10 ming dollari bor odamda 7.5 ming dollar qoladi. Bu unga juda ham katta ruhiy bosim beradi. Keyin xatolar ulanib ketadi. Va shunaqa faktorlar bor-da. Kelajakka keladigan bo'lsak, faqat ishtirokchilar soni oshishini hisobiga bozorda manipulyatsiya kuchayadi. Va mana shu manipulyatsiyani hisobiga nima deydi, trading kuchliroq va kuchliroq bilimli insonlarni talab qiladi, ya'ni market bozor. Tradingni kuchli inson u tajribali inson dedingiz. Kitoblardan o'rganib bo'lmaydi, faqat siz kuchingiz desa ham bo'ladi, kuchli tarafingiz u 10 yildan beri buni ko'rib nazorat qilganingiz, tajribangiz. Tajriba. Bozorni o'rganganingiz 10 yil. Va siz har doim gapiradigan gapingiz, koronani gap desa ham bo'ladi, bu tarix o'zini qaytaradi. Ha. Qanchada bir takror? Istoriya faqat. Istoriya proses через каждые сколько лет?
Bilasiz unaqa vaqt mavjud emas. Uni faqat lekin ko'rsa bo'ladi. Yo, masalan, ba'zi bir raqamlar mavjud. Masalan, har 10 yilda kriziz bo'lishi. Ha. 2008, 98, 88, mana shu yillarda shunaqa yokida har may oyida fondovi odatda may oyida fondovi bozorini keskin qulash. Va men aynan kanalimda shu haqida juda ham ko'pchilik aksiya sotib olish bilan bizni shug'ullanar ekan. Juda ham ko'pchilikka men iltimos qilib video, ya'ni obrashenie qildimki, sell go and away degan mashhur gap bor Wall Street'da, ya'ni prodavay i zabivay, sotgin va unutgin deydi, aynan may oyiga tegishli. Yoki Chorniy pyatnitsa, Chorniy ponedelnik degan tushunchalar bor. Ya'ni bozordagi bir qanaqadir kutilmaganda keskin qulashlar yoki dushanba yoki juma kuni bo'ladi. Bunday narsalar juda ham ko'p aslida bozorda. Zo'r. Oxirgi intervyulardan birida akademiya ochaman debsiz Dubayda va yangi ofis sotib olganingizni ham aytdingiz. Juda ham chiroyli, palmaga qaragan. Nimaga o'sha akademiyani? Siz aksariyat o'quvchilaringiz o'zbek O'zbekistondan, siz ham o'zbek tilida dars o'tasiz. Nimaga o'sha akademiyani O'zbekistonda tashkil qilib qo'ya qolmaymiz? Bizani o'zbeklarga bu yoqqa kel, yo'l kira, oson bo'lmaydi demi? Agar bu Toshkentda bo'lsa akademiya? Bilasizmi, narxlar o'rtasida katta farq yo'q umuman olganda. Biz minimal narxlarni qo'yganmiz. Aytib o'tishim mumkin, ko'pchilikka qiziq bo'lsa, mana 2 haftada Palmada villada juda ham bir ajoyib imkon, nima deydi, bir imkoniyatlar bilan birgalikda biz 1.5 ming dollar atrofida narx qo'yganmiz 2 haftaga va buning ichiga albatta chiptalar ham bizga ham kiradi. Yana bilasizmi, Dubay norasmiy bo'lsa-da bir maqomga ega bo'ldi so'nggi yillarda, ya'ni dunyo poytaxti, ya'ni nima deydi, stolitsa mira degan gap paydo bo'ldi, dunyo poytaxti degan. Endi nimaga? Chunki ko'pchilik dam olishga keladi, aylanishga keladi Dubayga, tushunarli. Hamma narsa nima deydi, eng Dubayda bo'lgani uchun ko'pchilikka bu qiziq. Albatta, yevropalik sayyohlar oqimi ko'paydi. Endi tushunarliki, u sayyohlar endi juda ham kuchunchalik, ularning soni ko'p va ularning ichida juda yirik katta investorlar ham bor-da. Endi ular O'zbekistonga borishmaydi-ku, ya'ni dam olgani. Ular Qozog'istonga ham, Qirg'izistonga ham borishmaydi. Umuman olganda juda ham ko'p sayyohlik oqimi Dubayga qaratilgan, butun dunyo miqyosida. Shuning uchun biz Dubayda shu ofisni ochishga qaror qildikki, ya'ni agar bizni do'stlarimiz, nima deydi, tanishlarimiz Yevropa yoki juda ham ko'p yevropalik o'quvchilarga ham ega bo'lmoqchimiz, yevropalik investorlarga ham ega bo'lmoqchimiz va nima deydi, shu raqamlar bir ketma-ketligi va katta bo'lgani uchun ham, oqimlar katta bo'lgani uchun ham aynan Dubay tanlangan. Bo'lmasa aynan mana shaxsan daromadim yoki joyga bog'liq emas, chunki men treyderman. O'zbekistonda ham shu daromadni topa olaman, Dubayda ham. Lekin aynan Dubayda so'nggi yillardagi investorlar oqimining yirikligi bu yerda kattaroq raqamlarga ega bo'lishga imkon yaratadi. As Capital kompaniyaning kelajagini qanaqa tasavvur qilasiz? Kompaniya kelajagini yirik platforma, ya'ni aynan xalqaro moliya bozorida savdo qilish uchun nima deydi, eng zo'r servis tizimi sifatida tasavvur qilaman. Xuddi bir masalan, deylik, Tinkoff investitsiyaga o'xshagan. Shunga o'xshagan, Tinkoff endi bank ko'rinishda, lekin ularni texnologiyalari juda ham menga yoqadi. Shuning uchun nima deydi, bizda juda ham ko'pchilikda savollar ko'p berishadi. Qaysi platforma orqali ishlanadi, qayerdan sotdim? Xuddi shunaqa eng zo'r platforma ko'rishni tasavvur qilaman yaqin kelajakda. Dubayda juda ko'p filantroplar ko'p. Agar filantrop bo'lganingizda qay yo'nalishni, nimani rivojlantirgan bo'lardingiz? Menimcha meta olam. Meta olam. Meta olam, ya'ni o'sha biz kutayotgan meta olamni qanaqadir yangi yo'nalishlari, razrabotkalari bilan shug'ullangan bo'lardi menimcha. Xo'p, umuman sizga foyda keltirmasa ham o'sha yerda rivojlantirgan bo'lardingiz. Albatta. Men qiziqtirgan savollarimga javob oldim. Rahmat kattakon. Yana yaxshi tanidim. Tushunchaga ega bo'ldim. Kelajakda ishlaringizga rivoj. Inshaalloh yangi ofisga kelinglar intervyuga. Niyatlaringizga yeting. O'quvchilaringiz ko'paysin. Chunki moliyaviy savodxonlikka ega bo'lgan insonlar qancha ko'p bo'lsa, jamiyat shuncha rivojlanadi. Biz shuning tarafdorimiz. Rahmat kattakon. Sizlarga ham katta rahmat. Ko'rishguncha. Rahmat.